Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun sizlarga bitta sekretni aytib o'tamiz. Mana qaranglar, bugun sizlar yangi apparat oldilaring, yangi apparatlaringni mana shu holatga kelishini xohlamasalaring, biz sizlarga sekretni tavsiya qilamiz. Sizlarga bu sekret mana shu yangi apparatingiz yangi holatda qolish uchun, bunaqa holatga tushmasligi uchun biz sizlarga body safe tavsiya qilamiz. Bu body safe'ni olish uchun sizlar pastdagi videoni ko'ringlar.